Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala Resulihi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Avval bizni yo'qdan bor qilgan ulug' Alloh subhanahu va taologa hamd sano yo'llaymiz. Andin bizni haqqa yetaklagan, zalolatdan hidoyatga boshlagan ulug' Allohning elchisi payg'ambar alayhisalomga, sahobalarga va qiyomatgacha shularning yo'liga ergashgan mu'minlarga Allohning salomini yo'llaymiz. Bundan keyin hamda biz bugun so'zlaydigan hadis nihoyat mashhur bir hadis. Burun nihoyat ko'p o'qigan, anglagan bo'lishimiz mumkin. Eng avval hadisning tekstini bir o'qib o'tay. Ondan keyin hadisning tafsiriga o'tiladi. Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi. Men payg'ambar alayhisolamning mundaq deganligini angladim. Abdullah ibn Umar hammamiz bilishimiz mumkin. Umar ibn Xattobning, ya'ni Umar radhiyallohu anhuning o'g'li, sahobalarning ichidagi, bo'lib bu ikkinchi avlod sahobalarning ichidagi eng mashhur diniy o'limalarning biri. Payg'ambar alayhisalom bundoq degan: "Sizlardan ilgari o'tganlardan 3 kishi mengib kech kirib qilib, bir g'orning ichiga kirib oldi. Shuning bilan bir qoramtosh ustidan yumilab kelib, g'orning og'zini to'sib oldi. Şunun bilan ular bunu taşdan qutuluş uchun o'zaro mundaq deyishdi. Biz hayotimizda ishlagan eng afzal amalimizni tilga olib Alloh taologa bir sig'inayli, duo qilayli deyishdi. Shuni ularning biri deydi: "Ey Alloh, mening yashanib qolgan ota-onam bor edi. Men hamisha oldi bilan ota-onamni g'izolantirib, ondan ahli ayolim va xizmatchilarimni g'izolantiratdim. Bir kuni mollarimni o'tiltish uchun yiroq joylarga ketib, kechroq qaytib keldim. Mollarimni sig'ib, sutini elib kelsam, ota-onam uxlab qoldi. Ularni uyg'otishni va ulardan burun ahli ayolim va xizmatchilarimni g'izolantirishni xo'p ko'rmay, tong otgan qadar qo'limda qacha ota-onamning uyg'onishini kutdim. Kichik bolalarim qo'rsiq och holda oyog'imda yig'lab turishadi. Ota-onam uyg'onib kechki tomoqqa bo'lgan sutni ichdi. Ey Alloh, mushi ishni agar sening roziliqing uchun qilganimni sen bilgan bo'lsang, bu toshni ko'tarib o'tgin dedi. Shuning bilan tosh azroq ko'tarildi. Lekin ular yana bundan chiqib ketolmaydi. Ularning ikkinchisi dedi: "Ey Alloh, mening tog'amning bir qizi bor edi. Men uni nihoyat yaxshi ko'ratdim. Shuning bilan uning bilan men birga bo'lishni talab qildim, u talabimni rad qildi. Shunga qahatchilik bo'lib ketgan bir yili u meni qishimga kelibdi. U menga o'z ixtiyorini topshirish sharti bilan 120 tilla berdim. O talabimga ma'qul bo'ldi. Shuning bilan men nima qilsam qila oladigan chig'imda u Allohdan qo'rqqan, menga nikohsiz yaqinlashmagan dedi. Shuning bilan uni tashlab ketdim. Men uni yaxshi ko'ratdim. Unga bergan oltinlarni undan qaytarib olmadim. Ey Alloh, men sening roziliqingni deb shu ishni qildim. Bu toshni biroz ko'tarib o'tgan dedi. Tosh yana ozroq ko'tarildi-yu, yana ular chiqib ketmadi. Uchinchisi dedi: Men nurg'un medikalarni ishlatgan edim. Men ularning ichida ish haqqini olmay bir odamdan boshqa hammasini ish haqqini bergan edim. Men uning ish haqqini ishiltib ko'paytib qo'ydim. Uning mollari ko'payaverdi. Bir muddatdan keyin u odam kelib: "Ey Alloh taoloning bandasi, meni ish haqqimni bergin" dedi. Men unga dedim: "Sen ko'rayotgan shu narsalar, shu tugi, qo'y, kala, shu qullarning hammasining haqqi" dedim. O ey Alloh, ya'ni o Allohning bandasi, meni zanglik qilma dedi. Men unga seni zanglik qilayotganim yo'q dedim. Ondan o hech narsani qo'ymay hammani olib ketdi. Ey Alloh, mushi ishni sening roziliqing uchun qilgan bo'lsam, bizdan bu toshni ko'tarib o'tgin dedi. Tosh butunlay ko'tarilib ketdi, ular g'ordan chiqib ketdi. Hadisning teksti shu. Endi bu hadisdan biz nihoyat muhim dars saboqlarni olamiz. Men bir qancha nuqtaga bo'lib qisqacha o'zimning shu tushunchisini sizlar bilan o'rtoqlashay. Birincisi, o'limalar tarixdan ben bu hadisni tilga olgan vaqtda izchil olgan bir ma'no shu. Musulmonlar o'zining hayotida qilgan eng qimmatli deb qargan, muhim deb qargan amallarni vasila qilib turib, Allohning o'zining hojatini tilasa bo'ldi. Masalan, bizning hayotimizda ba'zi shunday ishlarimiz bo'lishi mumkin. Bizning beshimiz kun kelgan vaqtda Allohning duoyimizni ijobat qilishini intayin umid qilgan vaqtimizda biz o'zimizning shu amallarni eslab, shuning ichidan mushi amalim balkim Allohga arzishi mumkin, arzigan bo'lishi mumkin deb qargan amallarimizni vasila qilib turib, ya'ni vasita qilib turib, Allohga duo qilsak, Allohning duoyimizni ijobat qilish ehtimolligi yuqori bo'ldi.
Chunki bu islomda o'zining amalini vasila qilsa bo'lamdi bo'lmamdi deb aqida masalasida tortishilgan temalarning biri shu hadisni dalil qilib turib o'zining yaxshi amalini vasila qilsa bo'ladi deymiz. Endi ikkinchisi ben mushu hadisdagi mushu uchaylarning shuna qiyin paytda, chunki u hayot mamotlik bir vaqt. Agar g'ordan chiqqan bo'lsa, hammasi o'lib ketishi mumkin. Yana shunda hayot mamotlik bir vaqtda bir inson eslab turib o'zining hayotini Allohga aziz etgan bir ishni o'ylab topib vasila qilganligini o'zila bunda bir uchurni berdi deb o'ylayman. Ya'ni insonning amaliyotda o'ziga haqiqiy samimiy bo'lgan vaqtida Allohning roziligini ko'zlab o'zining niyatiga hech qanday boshqa bir narsa aralashtirmay qilgan amali unchalik jiq emas. Chunki men oldingi qatimda dedim, insonga shayton har vaqt bizning butun atrofimizni hujum qilib turganligi uchun hatto biz ba'zi amallarni boshda Allohning roziligini ko'zlab boshlashakmi, ammo asta-asta vaqt o'tishi bilan ba'zi vaqtda bizning niyatimizga o'zla ba'zi bir dog' tushib qolishi mumkin. Andan keyin ikkinchisi bu birinchi voqeadan biz ham amaliyotda bu hadisni o'qimasakmi, bizning dinimizda ota-onaga yaxshilik qilishning ajrining intayin katta ekanligi, ota-onalarni qaqshatishning Payg'ambar alayhisalom hadisida ta'kidlagan gunohi kabirlarning biri ekanligini hammamiz bilamiz. Buningdan ham ikkinchisi ota-onaga yaxshilik qilishning savobining intayin katta ekanligi chiqadi. Ya'ni bir bola amaliyotda bunda o'ylab baqsak hamda u hayotida ota-onaga nurg'un yaxshilik qilgan bo'lishi mumkin o'z ota-onasiga. U faqat shuning ichidagi bir qadar jafo mushaqqatlik qilgan bir yaxshi amalini eslab turib shuni tilga oldi. Endi uchinchisi yaxshilik qilishda, ya'ni yaxshilik qilishning rad tartibida bir inson uchun ota-onasining eng boshda kelganligi. Men hadisda diqqat qilgan bo'lishim mumkin. Ahli ayolini qo'yib turib, o'zining bolalari yig'lab bo'lsa qo'yib turib, avval ota-onasini to'yg'izashni o'zining tanlashi qildi. Ya'ni buningdan chiqadigan mazmun shu. Chunki inson hayotida bir qatimda agar imkoniyat yaramay qolsa, faqat birla yaxshilik qilish imkoniyati bo'lgan vaqtda yoki shu xil ahvolga duchor bo'lgan vaqtda u o'zining xotinini qo'yib turib, bolalarini qo'yib turib, ota-onasiga yaxshilik qilish kerak deganlik. Amaliyotda bu aytilish qanday oson bo'lgan bilan bizning Uyg'urchada bir aytib bir ma'nosi cho'nqur bir gap. Bir ota-ona 9-10 balani beqib cho'ng qila oladi. Ammo 9-10 bala ba'zida bir ota-ona boqolmaydi. Endi biz hayotimizda bu xil misollarni nəhayət ko'p uchratgan, anglagan, ko'rgan. Shuning bo'yicha biz degan vaqtimizda albatta ota-onamizga yaxshilik qilamiz-da deganimiz bilan, ammo rasmiy ota-onaga yaxshilik qilish eng muhimi ma'lum jafoga aylangan vaqtda. Masalan, qirib qolgan vaqtda ota-onalar yosh vaqtidagidek turmaydi. Hammamiz bilamiz. Qur'onda bu oyatda qirib qolgan vaqtda kichik bolaga o'xshab qolganligini aniq deydi. Biz shuni bilib turib, ota-onaning kichik bolaga o'xshab qolganligini bilib turib, ularning mingisining hujayrasidan asta-asta yigilaydiganligini o'qib turib, ota-onamizning ig'irchiliklarini ko'tarishda hammamiz amaliyotda vaqtida beshimizga kelgan vaqtda qiynalamiz. Yoki qiynalish ehtimolligimiz yuqori. Masalan, nayt ig'ir kasal bo'lishi mumkin. Masalan, bolalarning orasida "Mahapti sen baqqan, kelayapti men baqay" deb ota-onamiz birisi-birimizga ishtadigan qutulanmay qolgan yukka o'xshash bo'lib qolgan ahvol hayotlikda ko'p. Amaliyotda mana shunda hayot mamotlik paytida ota-onaga qilgan yaxshilikning naqadar Allohning oldida vaznining naqadar zo'r ekanligini mushu voqeadan ko'ra olamiz. Endi to'rtinchisi. Bu yerda bir inchki bir nuqta bor. Bu qaysi nuqta desa, bola sutni akilib, agar qop qo'yib uxlab ertasi uyg'onganda ba'sima bo'laverdi. Uma bir vafosizlik emas. Chunki ota-onasi uxlab qolganlik. Uyg'otishni ravo ko'rmadi. Ya'ni aran uxlagan vaqtda rohatini buzmay deb qo'yadi. Shuning bilan o'zining rohatidan voz kechib, shuni saqlab turib sutni ichkizdi. Bu yerda ishning tafsilotida, astoydillikda, inchkilikda nihoyat muhim usul. Biz hammamiz amaliyotda xilma-xil shakllarda yaxshilik qilamiz boshqalarga. Lekin yaxshilik qilishimiz mumkin.
Ammo yaxshilik qildigan ish ba'zi vaqtda bizning rasmiy jismoniy jafoyimizga taqashgan vaqtida nurg'unlarimiz bu jafodan qochamiz. Masalan, bir qarindishimiz uyini ko'chdi deydi. Biz uning mashinamizni oriyatga berib qo'yib, "Adashlar, mashinada meni qilibinglar" desakmi, bir yaxshilik qilgan bo'ldi. Agar biz vaqtimiz bo'lsa, mashinamiz bilan berib, ash ig'ir narsani tang hasrab, o'midab, ko'tarib, billa tushib bersak, mashinamizni baginimizni bekroq Allohning oldida buning ajrining katta bo'lganligini ko'ramiz. Amaliyotda bir odamning yaxshilik qilishga qanchalik herisman yoki emasligi mana shu jafodan qanchalik qo'rqmasligi bilan o'lchindi. Shu Allohning oldida buning azitgan amalga aylanishi menimcha, uning aşı tafsilotida, aşı inchkilikda. Shunga men 4-inchisiga shuni xulosa qildim. Yaxshi ish qilishda jismoniy ishtirok qilishning, ya'ni bevosita ishtirok qilishning ajrining nihoyatda katta ekanligi chiqadi deb o'yladim. Masalan, ota-onaga yaxshilik qilishmi shu? Masalan, ba'zi bolalar bor hamda iqtisodiy yer berdi. O'zi aldirash, ammo ota-onasining inqiminga apirdigan, bozorga apirdigan ishlariga vaqt yetmaydi yoki vaqt yetmagandek o'ylab oldi o'zini. Shuning bilan ayda pul berib qo'yib, faqat borgan chog'da 1-2 ming ko'p pul tutib qo'yib, shuning bilan yaxshi ish qildim deb o'ziga tasalli topdi. To'g'ri, chunki unimi qilmaydigan nurg'un bolalarga qaraganda, uning unda xirvog'ini yaxshi ish. Agar bu taqim voyaga yetkazay desa, cho'qim ota-onasiga shuni inchki vaqt chiqarsa, shuning ig'irchiliklarga, jafo mushaqqatiga chidigan vaqtida, ya'ni chiroyini turib qolmagan vaqtda degan. Sirab qolmagan vaqtda anandan keyin ma yaxshilik Allohning oldida bizning nurg'un amallarimizni besib o'tadigan, besib tushadigan bir amal bo'la oladi deganlik. Endi 5-inchisi, hammamiz unutib qolmaylik, bu hadis niyat babida kelyapti. Niyat babida kelyapti. Bu uchaylan hammasi o'zining amalini faqat va faqat mushi ishda menimcha Alloh seninglam roziligingni ko'zladim ya Alloh deb degan vaqtda uchuq deydi. Agar mushi ishni ya Alloh sening roziligingni ko'zlab qilgan bo'lsam, undaqda duoyimni ijobat qilding deydi. Yanıla bütün amelinin cevherinin yeni ihlas, yeni niyet ekanligine ait uçuk aşkara oldu. Ameliyatda bunun içindeki ikinci amel, hazır ötüme, o başkaçırak bir amel. O başkaçırak bir amel. Birinci, ikincisi kılıç karakterlik amel olsa, birincisi, üçüncüsü, ikincisi kınması karakterlik amel. Yani bir günahını terk ediş. Yani bunu cık ta'kidlamayın niyetning, amallarning cevheri, meg'izi, negizi ekanligini. Amaliyotda bularni qutqizgan narsa bu yerda. Shu esimizda bo'lsin. Amalning o'zidan bakroq shu amalni qilgan vaqtdagi niyatining g'uborsizligi va pokizligi. Shu esimizda bo'lishi lozim. Chunki bu amallar xarakteridan islomdagi boshqa nurg'un amallarga qaraganda. Masalan, bular ey Alloh, men faloni jihodga qatnashib, mancha mushrikni o'ltirgan yoki sening yo'lingda mancha million pulimni ishlatgan deganga o'xshash bundoq eg'izga olsak, eg'izimizga liq keladigan ajoyib yo'g'on amallar emas bu. Hammasi bir kishilik turmushi uchraydigan ushoq amallar. Mushu ushoq amallar orqali Allohning oldida biz yana katta maqomlarga erisha olamiz. Buning sharti yana niyat. Endi 6-inchisi. Bunun ikinci adamdan hikayesini şunu bilemeyiz. Müslümanlığın mı bazıda günahkı tereddüt kıp taşlaydıqanlığı, günahkı emeli menip taşlaydıqanlığını görüyoruz. Bunu atayın bir madde kıp yazıp koyuşundan sebebi şu. Biz hemimiz bilimiz, bizden dinimizde nurgun günahlı çeklengen. Şunun olan birge şu günahını sadır kılsa qandaq bo'ldiganligi tang belgilemelerle gösterilgan. Bunu ayrım ta'kidlashimning sababi biz musulmonlarga baho bergan vaqtimizda ularning bizning ko'zimizga ko'ringan ba'zi gunoh amallarini ko'rib turiblam uni butunlay dindan chiqarib taqdirdami musulmonlarning nazaridan tushirib Üzümüzden nazarını çürütümüz, başkalarının nazarını çürütümüz. O günahının hesabını Allah'ın aldığı o çukum biridir.
Balkim biz o gunohni ko'rgan kunlikning kechilikda uxlamay namoz o'qib shu gunohiga balkim tavba qilgan bo'lishi mumkin. Masalan, hali hadisni qo'shib qo'yayman. Umumi shu Riyaz Solihinda bor. Bir fohisha ayol çölde nayeti çankap ussap ölüm girdağına kelip kalgan bir itni atayın su elip soğurup koyganlığı için o Allah'ın aldığı cennetki layık bir adam geldi. Hem de o hadis memeliyetin muşu babka girseme hata olmaz. Onunla tigide şu ayol o yerde mesela dedi aşı işini aşı yanında yaxşılık kılışta onun Allah'ın razılıkının başka nersini közlügellikini tasavvur kılışını qiyin endi. Eğer bir edem bo'lgan bo'lsa ma edem mundaq qo'ysam ma bir rahmatda keyin esqitib qolar deb qilish ehtimolligi bor. Ammo u uning unda deyish ehtimolligi, unda o'ylash ehtimolligi yo'q. Ikkinchisi o çöl. Hech kim uni ko'rmaydi. Hech kim uni ko'rmaydi. Shu o ehtimol faqat va faqat yanla Allohning oldida uning ixlosi. Endi mening bu hozirgi nuqta bilan bo'lgan munosabati fahişeden ibaret bir günahın ne kadar ağır ekanligidan biz bilamiz. Yani şu niyeti ve ameli şu günahlarının üstüden kelip Allah'tan aldığı mağfiretke erişidigan bir makamga çıqalıdı. Üçüncü bir misal. Peygamber Aleyhisselam vaxtida bir sahabe vardı, azı ismini unutup kaldım. Mesela bir sahabe harak içip taşlaydı dediyse azı bizge naiti galiti bilinişi mümkün değil mi? Bir sahabe kandamı harak içip taşlaydı. Şunlar bir sahabe vardı, harak içip taşlaydı. O özünün harak içip taşlaydığı işini ta ki Ebu Bekir Reziyallahu devirdi mi, Ömer Reziyallahu devirdi mi taşlayamadı. Hatta Ömer Reziyallahu devirdi, onu bir kançık etim derri urup sulap koygan bir iş var. Peygamber Aleyhisselam vaxtida şu harak içken çağda sahabeli bunu nayeti kattık cezalaşını, nayeti çim tuğa vakitte Peygamber Aleyhisselam Karlı olmasın. Onun kalbide Allah ve Allah'ın Resulü olan muhabbeti bağ. De şunda değil. Gerçi arak istemem ama kalbide şu neyse bağ. O yalan diyemem. Şunun olan onun akıbeti Ömer Reza'nın devrinde sulap koydu. Şu çağın ait mühim bir gazatka sahabelenmesi. Teyyar olup sahabeler nimege mağda gazat kılmadı. Şunun olan bu sahabe etti. Adem'e verdi. Peki yalvarıp beni koyuyorlar. Ben bugün şu cihatka, şu uğraşkın, ben katlaşayım. Şuna ona ait kayıt yalvarışıyla o cihatka katlaştı ve o günü şu cihatta ait batırlık gösterip şehit olup gitti. Elbette biz bundan düşündüğü vakitte da günah koysak bulduk yani bu diyen uçur elinse intihar hata oldu. Bu demek ki oğlum. Yanına eğer biz mında iş bakken yani keçi üretken bizni qilib qo'ysak bo'g'idek deb o'ylasak lan bu niyetimiz o elakadek niyet oldu da endi. Ammo inson qilib tashladi. Yani hayotlikda shunda bir ayrim hodisa bo'lib qoldi. Shunda vaqtda Allah kechiraydigan yerda musulmonlarning o'zining ichidagi kishilarga zohiran bo'lsa-mu keng qo'zoqlik qilishi, qo'yniga elishi meningcha to'g'ri tanlash deb o'ylayman. Hem de yettincisi buna ait mühim nokta. Ma'lum bir günahni qilishga imkoniyat bor. Anadaki bu günah fevkalade celipkar bir günah bo'lgan vaqtda, uningdan qaytishning o'zining xuddi nihoyatda cho'ng bir yaxshi amalni qilgandek, ajrining nihoyatda katta, Allohning oldida buyuk ekanligi. Men uchun bu nuqul bayon qilgan o'xshash, nihoyat uchuq bir zinodan turib ketishdan boshqa yana bunda işliğimi tadbiqlash mumkin. Eğer kıyas kılsak. Mesela en akallisi dedi, yolda bizge bir portmal uçurdu. Bunun içinde naidi cık pul var. Bizden fevkalade pulga ihtiyacımız var. Yani biz bu pulunu işletsek hiç kim bilmeydi. Ehli cahil. Yani şu vakitte belki Allah'ın aldığı en yukarı numara atkan emellerimiz bana şunda emelli buluşu mümkün. Normal ahvalda, mesela şunda pul uçurmagan ahvalda. Yani ki biz ma'lum bir şirketinin buğaltırı. Bazı hesaptaki yuçuklardan faydalanıp özümüzden yanlışlıkla toplaş imkanımızı bütünley bak. Şunda vaktimi biz hesapta çıntıra alasak, şunda vaktimi kolumuzda egri kılmasak,
Bulapmı pulning miqdori qancha jiqilab ketsa, shuncha ching tura olsak, anadaki balkim xuddi bu hadisdagi o'xshash, shu amalimizning o'zi bizni Allohning oldida jannatga kiradigan bir yuksak maqomga keladishi mumkin. Ammo uning sharti shu. O shu gunohni qilishga imkoniyat bo'lish bo'lmasdi. Agar unda imkoniyat bo'lmagan holatda biz balkim o'ylab qilishimiz mumkin. Nima deb? Masalan deyli, endi iqtisodiy jihatda shunday bir saxtapazlik qilish imkoniyatimiz faqat yo'q. Ammo o'zimizni o'ylaymiz, men faqat haqning haqqiga nazarimni tashlamayman. Ammo shu imkoniyatingiz yetgan vaqtda undan keyin sizning haqning haqqiga nazaringizni tashlaydigan yoki tashlamaydiganligingiz shu vaqtda bilinadi. Shu misolni olgim keldi. Xotanda Toshvazirda shunday bir ba'zi manzirlarga shohid bo'lganman. Ham ba'zini anglagan. Elaqa payda 1000 ko'ydan azroq olgan vaqtda sherikning orasida u paydani nihoyat taqvodorlik bilan arishgan gap. Masalan, o'zasiga 576 ko'y 50 pun arilib ekan. Yani o inçkilik o taqvodorlik qarab nihoyat suyunib ketibmiz. Ammo ashu 6 xonlik, 7 xonlik bo'lgan chaqda ashundami. Masalan, u payda 100 mingga, millionga chiqqan vaqtda ashu taqvodorlik bormi? Shu bo'lsa ani hisob. Bu hadisdan shu ma'noni elish mumkin. Hayotimizda amaliyotda her vaqt biz o'zimizning ojiz nuqtasiga hujum qilinadigan sinoqlar bilan sinilamiz. Shu vaqtda anadagi yuqori numara olsak, shu hisob. Men hali burunimni to'la aytdim. Hayotlik amaliyotda bir imtihonga o'xshaydi. Biz xuddi maktabda imtihon berganga o'xshash. Bu imtihonda hali to'g'ri javob tanlash, bo'shuni to'shqizash deganga o'xshash 50-60 savol bor. Shunda jiq ishlasakmi, har bir savolning nomeri 0.5 yoki 1 nomer. Uni nihoyat oson ishlaymiz hamda. Nihoyat tez ishlatamiz. Ammo savolning keyini shunda ochsak, 20 nomer, 30 nomerlikdan 2-3 savol bor, nihoyat qiyin. Shunlar bizning bu imtihondan o'tish o'tmasligimizni mushu savolni belgilab qo'ydi oxirgi hisob. Bizning hayotimizmi shu? Ashunda favqulodda bir sinoqlar bor. Bizning nafsimizga yig'ir keldigan. Biz chidayolmaslik ehtimolimiz bo'lgan. Dal shu nuqtadan sinilimiz. Balkim mushu odammi shu imtihonda yaxshi o'tib ketganlik uchun Allohning oldida shu mukofotga noil bo'lgan bo'lishi mumkin. Endi 8-inchisi. Sinoqlardan o'tgan amalning Allohning oldida vaznining ig'irligining noit katta bo'lganligi. Öyleydi men yuqorida mazroq bu nuqtani tilga olgan bo'ldim. Sinoqlardan o'tgan deganimiz shu. Bayam deganimizga o'xshash normal ahvoldagi holimiz bilan bizning g'ayri normal ahvolimizdagi ifodamiz andinmaydi. Masalan, noiti bunda bir narsani deyli. Eng aqallisi deyli. Birisi bilan arazlashib qoldik. Biz arazlashib qolgan ahvolda biz o'zimizni faqat boshqalarga adovat tutmaydigan, ko'ngli ko'ksimiz intayin keng qusoq bir odam deb o'ylashimiz mumkin. Ammo bizning dinimizdagi adovat tutmaslik, apuchan bo'lish, ko'ngli qonini keng tutish degan shu hukmga amal qilishning fursati amaliyotda dal boshqalar bilan shu adovatlashib qilish ehtimolligi bo'lgan so'rovlar. Masalan, normal ahvolda hech kim bilan ma'lum bir masala yuz bermay turib, mening ko'ngli qonimni aytgan, men nima apuchan deb o'ylab olganligimiz, o'zimizga olganligimiz. Masala shu. Shu ish yuz bergan vaqtda undan keyin siz qanday? Çünkü her daim özümüzden şunu soruşumuz lazım. Şunu soruşumuz lazım. Çünkü Müslüman ameliyatı her günü sanaksız sınaklığa uçuraydı. Her gün uçurayımız ameliyatta. Bazısı küçük, bazısı çok. Şunu sınak deyip oylayan vaktimizde anadaki biz bunu bir imtihana kirgen okugucuğa okşaş oygak pozisyona girelim. Eğer biz bunun sınak kellikini, bu hayattan imtihan kellikini, her bir günümüzden şu imtihandan bir varlığı, yoki bir varlıqdagi bir savol ekanligimiz har doim zihnimizda, esimizda bo'lgan vaqtda anadan keyin biz bir mo'minga xos uyg'oqlik bilan yashay olamiz. Endi 9-inchisi. Har insonning siniqining shu insonning o'ziga xos bo'ladiganligi. Masalan, yuqorida biz 3 amalni o'qidik-ku. 3 insonning 3 amali 3 xil amal.
bir xil emas. Meningcha bu uchala odam, bu mening tasavvurim yoki mening farzim. Shu nuqtada favqulodda sinalgan bo'lishi mumkin. Masalan, bu ikkinchisine ait Roşen. O özünü tutalanmayotgan bir holatda. Onun tushgan sınaq başqa. Anandan keyin üçüncüsini o'ylab baqili. O butunlay sana qap qo'ygan narsa bir qo'yni qap qo'ygan deb o'tkayli. Uni bo'ri yeb ketibdi yoki yo'qab ketibdi desa, hech qanday bir amali yo'q, u berib arz qilsinmi qoziga, hech qanday paket bo'lmaganligi uchun undan bir pul ololmaydi. Belkim aşu bayğa, biz hem normalde baylığını biliriz. İnsan beygan sırrı pulgamrak olap yetken bir iş bağ. Beygan sırrı bu mal dünyaga muhabbetli şeytan o kadar güçlendiriyor ki, bir çağda bir şunda çıraylık okşatkan. Gazinizki Yuronkaş deryasında bir baylık kirip tuzuma bir insan yine oylaydı ki, o saklanıp dursa, paç hıracetim için yine bir erik boğan bolsa, dep oylaydı. Bu şunu okşaş hem de. Belki ma bayma, onda bay emes diyemeyiz. Ama şu nefsinin vazgeçip bu yerde biricilik, toşkuçilik, bir pada, şu vakti nispeten şu bir zavutlu belgende gep hem de. Hazırki neyimiz bu işi etkanda. Hatta kullu var da var. Hem de bir kullu gibi bulaş o devirlerde şu baylıklarını çekeyim de. Hem de o'ninchisi haqiqiy pokiza niyat bilan, ixlos bilan qilgan duoning mo'jiza yarata oladiganligi chiqadi. Biz duo haqida gap bo'lgan vaqtda, hamda Alloh saqlasin, duo qilib qo'ydik hamda degan xiyol ba'zi vaqtda kelib qoldi. Chunki Alloh duoning ijobatini xuddi payg'ambarlarga bergan mo'jizaga o'xshash normal qonuniyatda. Unda bermaganlik uchun insonga. Shuning bilan biz qiyin paytlarda hatto duo qilishni unutib qolamiz. Shu duoning mo'jiza yarata oladiganligini biz bu hadisdan ko'ramiz. Amaliyotda sahobalarning hayotida, tabiinlarning hayotida va uning keyin nurg'unlagan islom tarixida o'tgan nihoyat obid, zohid insonlarning hayotidagi nurg'un mo'jizaviy Allah xotirlangan asarlar bor. Ularning hammasining yolg'on bo'lishi, hammasining to'qilgan bo'lishi noto'g'ri. Unda olmaydi. Chunki bir insonning Allohga bo'lgan ixlosi shunday bir maqomga yetgan vaqtda Alloh xolasa butunlay u mukofotni berishi mumkin. Men hayotimda o'zim o'qib, bevosita ham ishongan, ham ta'sirlangan bir voqea bor. Misrda Musulmon qarindoshlar tashkilotida Zaynab G'azzoliy deb bir ayol o'tgan. Zaynab G'azzoliyning aslimalarim deb bir turma xotiralari bor. Buning uyg'urchasi bor, buni hammalarning bir o'qib chiqishini tavsiya qilaman, topa olsam. Men buni ayni vaqtda xitoychada o'qigan. Mening hayotimda menga ta'sir qilgan asarlarning biri. Ashuningda nurg'un bir narsa bor. Ikki bir ko'rinish bor. Bak esimda qolgan. Chunki har bir varaqi bir odamni hayajonga soladigan voqealardan to'lgan. Birisi uni nihoyatda qiynaydi shu so'roq qilib. Endi bir ayol bir vaqtda bir so'roq qiluvchini hamda uning rasmiy tajovuz qilishga kirgizdi. Zaynab G'azzoliy duo qildi. O odam kirib tajovuz qilish u yoqda tursin. Zaynab G'azzoliyning ahvoliga qarab rasmiy qayta iymon etib musulmon bo'lib chiqib ketdi. Hatto u sirtda uni nihoyat qiynalganligi haqida bir narsa o'qigan esimda. Ya'ni uni jazolashga buyurgan bir odam aksicha o hidoyatga qaytib nihoyat irodasi mustahkam bir musulmon bo'lib qaytib chiqib ketdi. Chunki oyatdan ayet iniq bir duo va Allohning bir hidoyati var. İkincisi Zaynab G'azzoliyni talatish uchun it solab qo'ydi. O'xshash duo qiladi. Kelgan itlar, bir it emas buni esimda qilishcha. Shular aytisi kirib gundu payla. Kamerning eshigini ochib qarasa Zaynab G'azzoliy saq, hech qanday ish bo'lmagan. U itlarni aytdi, yuvashlik bilan bir bujakda o'tirgan. Yana ona duayı icaz oldu. Ondan keyin üçüncüsü isim keldi hazır. Aç qo'ydi. Faqat tamoq olmay. Shular tushida noytiliqi nazu ne'matli bir dasturxonda tamoq yeb tush ko'rdi. Atsa degan
Xuddi haqiqatan tamoq yegandek qo'sqini aytib to'q qolib qolganligini yozadi. Butunlay mumkin. Biz ixlos babida yetarli maqomga yetolmay turib, shuning bilan o xil mo'jizalardan, o xil karomatlardan gumonlanishimiz mumkin. Ba'zi maqomdan qandoqligini chiqolmay turib ko'rolmaymiz. Bu xuddi birinchi qavatda turib ko'rgan odamning ko'rganlari bilan 10-chi qavatda turib qarg'an odamning qarg'anlarining orasida, ko'rganlarining orasida cho'ng farq qilganligini aytdi aniq ahvol. Endi 11-si bir musulmonning hech qanday bir ahvol ostida hech bir zaman ümidsizlanmasligi kerakligi chiqadi. Bu hadisdan. Endi o'ylab baqsaq ham tosh itib oldi g'arni. Agar ular balkim toshni ittirib ichib o'tish imkoniyati bo'lgan bo'lsa, duo qilib o'tmasdi. Buni farzancha. Uni cho'qib ittirib ichib o'tdi. Demak, u ittirib ichib o'tishdan o'tib ketgan bir eg'ir bir tosh. Uni keskin hukm qilishga bo'ldi. Ya'ni normal o'zining sababi orqali hal qila oladigan yerda o'tib ketdi. Endi normal ahvol ostida agar biz unda yetarlik ishonchimiz bo'lmasa Allohning yordamiga nisbatan duoyimizmi shuning kuchli zaif chiqadi. Chunki duoning ijobat bo'lishining bir sharti Allohning uni chuqur ijobat qiladiganligiga mutlaq ishonib turib, chimpitib turib qilingan duo anadan keyin ijobat bo'ladi. Endi hozir bizga tekkan eg'ir bir kasal pat-pat ümidsizlik qilamiz. Yoki balkim ba'zilarimiz ümidsizlikni o'tab tilimizda ochiq ifoda qilmasaqmi, tushkunlikka giribtor bo'lgan bo'lishimiz mumkin. Buni aytib aniq qilgan vaqtda hozir Xitoyning, ya'ni bizning dushmanimizning halok bo'lganligi, ularning vayron bo'lganligiga nisbatan yoki Allohning bizga yordam berganligiga nisbatan bizning ishonchimiz tarqab qolgan bo'lishi mumkin. Biz buni ham oshkora diyemmisakmi, amaliyotda biz o'zimiz bilan bir samimiy ish dialog qurib boqqan vaqtimizda menimcha o'zimiz his qila olamiz. Shunga qaramoqqa butun imkon butunlay yo'qolgan. Hech qanday bir umid sho'lasi tushmagan vaqtda bir mo'mindan talab qilinadigan narsa umid uzmaslik. Chunki umid uzilmagan vaqtda anadan keyin harakat paydo bo'ladi. Bir inson nima uchun harakat qilishdan bu qadar passiv? Mesela hozir biz chet eldagi Uyg'urlarning davoga bo'lgan pozitsiyasining passivligidan, qizg'in emasligidan, mayli chiqayotgan kitoblarni o'qimaslik, bo'layotgan faoliyatlarga aktiv ishtirok qilmaslikdan boshlab, o'zimizning milliy diniy kimligini qo'g'dash yo'lidagi madaniyat, ma'rif faoliyatlariga nisbatan istaksizligimizdanmi nihoyatda ba'zi vaqtda ko'nglimiz yerim bo'ldi. Ashuning tigida yotgan narsa men o'ylayman, bir xil allburun biz ruhimizning cho'nqur qatlamlarida to'liq ümidsizlanib dushmanga taslim bo'lgan bo'lishimiz mumkin. Dushmanga taslim bo'lishning har xil shakli bor. Ümidsizlikning o'zimi dushmanga taslim bo'lishning boshqacha bir shakli. Chunki biz seni yengolmaydi ekanmiz. Birinchisi, ikkinchisi Alloh bizga yordam bermaydi. Uchinchisi biz hech ish qila olmaydikmiz. Ümidsizlik shunday narsa. İnsan faqat umid sho'lasini qalbidan o'chirmagan vaqtda, anandan keyin ma'lum bir harakat qilishga nisbatan uningda bir harakatlantirgich bir turtki paydo bo'ldi. Agar umidsizlangan vaqtda bunda tasavvur qilaylik, biz qop-qorong'i bir o'rmonga kirib qoldik. Bütün etrafimizdan hech qanday yo'l ko'ranmaydi. Yani qop-qorong'i. Qo'limizni ko'ranmaymiz deb qaraylik. Şu vaqtda qanday qilamiz? Hech nima qila olmaymiz. Yani oldimizga bir qadamni bormaymiz. Nima uchun? Chunki oldimizga maqsad nima ish qilib olmaymiz. Oldimizda bir cho'nqur bir hangvami yoki bir yirtqich hayvonning uvuziga kirib qolamdimiz bilmaymiz. Ma'nmasligimizning sababi oldimizda ozroqmi bir yo'riqlikning yo'qligi. Umid shunga o'xshaydi. Ozroqli bir yo'riqlik. Dunyoda bo'lmasimi qalbimizda bo'lsa, chunki umidning o'rni qalb. O vaqtda biz hergiz mayli jahon bütün imkoniyat eshiklarini qarmoqqa bizga itib etganini qilgan bilan biz qalbimizdagi o'sha iymondan chiqqan nur orqali biz bu ishni hamini topimiz, hamini ochimiz, hamini maqsadimizga yetimiz. Men bir xulosa sifatida yuqorqi mazmunni bir qisqacha bir xulosalab o'tay. Birinchisi bu hadisdan oladigan mazmunlarimiz.
Musulmonlar o'zining hayotida qilgan, ixlos bilan qilgan yaxshi amallarni vasila qilib Allohga duo qilsa bo'ldi. Ikkinchisi, bu hadisdan ota-onaga yaxshilik qilishning intayin katta, ajrining ziyoda bir amal ekanligi ko'rinib turdi. Uchinchisi, yaxshilik qilishda bir insonning hayotidagi odamlarni rad ketgan vaqtda ota-onasining eng boshda kelganligi chiqadi. Masalan, deyli, bu shuni qayta degim keldi. Mesela bu yıl bizning balamiz oliy maktabga o'tdi. Nayt yaxshi maktabga o'tdi. O'qish pul ustulishimiz lozim. Qarish qanday anamiz yoki dadamiz egri kasallab qoldi, doktorxonada yotdi. Uning doktorxonaning pul ustulishimiz lozim. Ammo bizda shu, ya uninga ya buningga yetadi pulimiz. Ikkilasiga yetmaydi. Yani bizdan so'ralgan narsa shu. Shu vaqtda qanday qilasa demak. To'rtinchisi, yaxshi ishda, yani yaxshi ishqa putimiz bilan, qo'limiz bilan, yani jismoniyatimizni ishlatib turib qatnashishimizning uning ajrining texmi katta, texmi buyuk bo'lganligi bu hadisdan chiqadi. Beshinchisi, yanala niyatning barliq zohiriy amallarning Allohning oldida qabul bo'lish bo'lmasligi. Allohning tarozisida kelish kelmasligini belgilaydigan oxirgi tarozi ekanligi chiqadi. Oltinchisi, musulmonning ba'zida gunohga qadam tashlaydiganligi bundan ko'rinadi. Yettinchisi, qilish imkoniyati bo'lgan bizning nafsimizga intayin jalbkor kelgan gunohlarni tark etishning Allohning oldida intayin ajri, o'rni, savobi yuksak amal ekanligi chiqadi. Masalan, bunda o'ylab boqaylik. Mushina yana. U faqat bir gunohni qilmoqchi bo'lib qilmadi faqat. Rasmiy o'ylasak, u biz biladigan son-sanoqsiz amallarning ichida qarmoqqa, hatto biz bizni anglasak deyli. Hatto yoki boshqa birisi bizga kelib, men bir gunoh qilmoqchi bo'lib adash. Mush ishni qo'limni tortdim desa, biz aksicha uningga yaxshi qilsa deyishni o'rnida balki bizning qalbimizda uning o'rnini tuallab ketishi mumkin. Mavi buni qilmoqchi bo'lib ekan. Nachar ekan. Ammo Allohning tarozisi boshqa ekan. Ammo uni tiyirayotgan narsa shu niyatni yana unutib qolmasligimiz lozim. 8-inchisi, egri sinoqlardan o'tishning ma'nosi katta ajrlik amal ekanligi chiqadi. Yoki boshqacha aytganda, sinoqdan o'tgan amal bilan sinoqdan o'tmagan amalning Allohning oldida vaznining o'xshamaydiganligi chiqadi. 9-inchisi, sinoqning her insonning xosligiga qarata, yoki mijoz xarakteridagi yoki erishgan sharoitlardagi o'xshamasligiga qarata o'xshamaydiganligi chiqadi. 10-inchisi, haqiqiy ixlos bilan qilingan duoning her doim mo'jiza yarata oladiganligidan iborat bir haqiqatni chiqadi. Endi 11-inchisi, bir mo'minning hech qanday vaqtda, hech qanday zamonda qat'iy umidsizlanmaslik kerakligi. Müminge nisbeten ümitsizlik deydiğin bir hukumunun mevcut emesliki çıkıdı. Çünkü Allah Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın rahmetinden fakat gumrahlarla ümitsizliğinde deydi. Allah bir yerde ümitsizlenişini bir müminge, onun imanının var yokluğu var. Onun hidayette ya ki zalalette ikenlikini bir belgisi kılıp sözlerdi. Çünkü var kişi kişimiz. Ameliyette biz bu hadisini yani başka bir noktadan qarab baksak, yoki bunda bir o'qitishni qilib baqsaq deymi. Masalan, bizning hozir o'zimizning dushmani, ya'ni Xitoylarning ustidan dunyoda obyektiv sabablarga murojaat qilib turib, undan foydalanib turib, g'alaba qila olishimiz bo'lgan ishonchimiz ko'pinchimizda yo'q. Biz o'zimizni bu g'arqa qoplab, ya'ni bu Uyg'urlarni shu g'arqa qoplashib qolgan 3 odam deb tasavvur qilsak, shu toshni Xitoy deb tasavvur qilib baqsak, o vaqtda shu üç şeylerini bu qardan chiqqan narsa nima? Ularning shu hayotidagi shu ixlos bilan qilgan amali. Shu niyat bilan qilgan uşaq kichik amali. Mushu nuqtadan meningcha shunda deyish mumkin. Qarmoqqa biz Xitoyni vayron qila oladigan, ya'ni bevosita vayron qila oladigan cho'ng ishini qilolmagandek qilganimiz bilan, ammo o'zimizning Xitoyga bo'lgan keskin irodamizni
imkoniyatimiz yetgan barliq kurash vositalarini ifodalasak, ham uni boshqalar qahramon desinkin, boshqalar meni bilsinkin, mening nomim tarixga yozilib qolsinkin degan nurg'unlagan shak shubha yoki dog' aralashgan niyatlar bilan emas, faqat Allohning roziligini ko'zlab shundoq qilsak, masalan, butun Uyg'ur shundoq qildi deb tasavvur qildi. Meningcha, shu g'ordagilar uchun shu tosh echilganiga o'xshash, bizgimi bu g'alaba yo'li nihoyat tez echilishi mumkin. Masalan, o'ylab boqinglar, hozir kitoblar chiqyapti, o'qimayapmiz. Faoliyatli bo'layotdi, qatnashmayapmiz. Uning tigida yotgan narsa nima? Umidsizlik. Chunki biz buni qilganning nimaga foydasi bor deb, ya'ni namoyish qatnashganning hech foydasi yo'q. Kitob o'qiganning hech foydasi yo'q. Hatto bu bolalarimizni tarbiyalaymiz deganimiz bilan biz u yashagan davrda yashamdik, biz baribir o'lab qolyapmiz deb unimi tashlayotgan ota-onalar bo'lishi mumkin. Ammo bizning talab qilingan narsa nihoyat oddiy. Ya'ni ularga qarshi shunda cho'ng bir harbiy siyosiy harakat qilish, moddiy imkoniyat nuqtasidan qaramoqqa ko'rinmaganda qilgan bilan, ammo bizning imkoniyatimizning ichida bayon deganimga o'xshash nurg'un yaxshi amallar bor. Eng aqallisi, o'zimiz yashaydigan rayonda o'zimizning qarindoshlarining beshiga bir kun kelgan vaqtda nihoyat aktivlik bilan berib, ularga yordamlash. Nihoyat oddiy misol. Mesela uy ko'chmoqchi bo'lsa, vaqtimiz yetsilib berib ko'chishib berish. Yoki yeydigan ichadigan narsa qolmay qolsa, uni to'liqlab berish. Yoki birisinin bolasi maktabga borolmay qolsa, vaqtimiz yetsa mashinada olib ekib qo'yash hatto. Vaqtimiz chiqqan doirada o'zimizni kuchlantirish uchun kitob o'qish, o'zimizning shaxsiy ibodatlarni voyaga yetkazib qilish, ya'ni o'z imkoniyatimiz ishida qilib bo'lgan hamma ishni chala qo'ymayli qilsak, Alloh bizga shu yo'lni, shu toshni ochgandek chuqur echib o'tishi mumkin. Ammo biz hozir umidsizlik ichida bo'lg'achqa, xuddi amallar bizga foyda qilmaydigandek, bo'layotgan ishlarga nisbatan bir xil ichimizda bir xil tushkunlik mavjud. Bu hadis bizga shu narsani uqtirdi, menimcha. Men oxirida xulosaladim 11-nuqtada. Bir mo'minga, bir musulmonga nisbatan hayotining hech bir vaqtida, hech bir daqiqasida, har qanday ahvolda tushkunlik, umidsizlik yarashmaydi. Tushkunlik, umidsizlikning kuchayganligi amaliyotda bir mo'minning qalbida iymon nurining asta-asta zaiflashga boshlaganligidan boshqa narsa emas. Alloh hammamizni mana shunday ixloslarimizni har vaqt qalbimizda tutishga nasib bo'lsin. Amallarimizni ixlos bilan, pokiza niyat bilan qilishga nasib bo'lsin. Bizning hayotimizda, qiyin paytlarimizda asliyaligidek, Allohning oldida ko'rsatgudek ishonchimiz va amallarni ko'paytirib berishga Alloh nasib qilsin.